1 daqiqa ichida qoshinglarni xuddi salondagidek ideal qilib bo'yamoqchi bo'lsanglar, sizlarga shu qalamlarni tavsiya qilaman. Bularning afzalligi shundaki, 3 xil rangi bor: qora, korичневый va seri. O'zingizning qoshinglarning rangiga, ya'ni tabiiy rangligiga qarab tanlaysizlar. Ikkinchi afzalligi buni qalam ikkita tomonlama. Bir tomonida shunaqa qalam o'zi bor. Buni menga eng yoqadigan tomoni qalamning uchi. Boshqa qalamlardan uchi ancha farq qiladi, ya'ni qoshinglarni chizishingizda ham oson bo'ladi. Bir tomonida yana shunaqa shotkasi bor. Birinchi navbatda qoshimizni shunaqa tarab olamiz. Men har kuni shu qalamda qoshimni bo'yayman. Ikkinchisida esa qoshimizni formasini to'g'rilab olganimizdan keyin uchli tomonida xuddi qoshimizni sochlariga o'xshabmi, yuklariga o'xshab shu yo'nalishda bo'yaymiz. Aynan shunaqa bo'ysanglar, qoshinglar ham tabiiy, ham chiroyli chiqadi. Mana qaranglar, aynan mana qoshlarim shu qalamda bo'yalgan.